assalomu alaykum qiziqarli tv kanalining ashaddiy podpischiklari qiziqarli ma'lumotlar ila qiziqarli tv xonadoningiz mehmoni bugungi mavzuyimiz o'yin o'ynayotganda turli xil messenjerlardan xabar kelishni to'xtatib qo'yish funksiyasini qanday yoqishni sizlarga o'rgatamiz demak internetda hozirgi kunda aktivlarga chiqqan rega chiqqan o'yinlar pubu o'ynayotganingizda xalaqit berishi mumkin telegramdan kelgan yoki boshqa messenjerlardan kelgan xabarlar sizni chalg'itishi mumkin shuni to'xtatish plyus messenjerni o'zida ham bo'lishi mumkin lekin bu hamma messenjerlarda ishlatish yo'lini sizlarga o'rgatib o'taman demak bizga kerak bo'ladi telegram menyusini xabarlarni o'chirish uchun nastroykaga kirib olamiz va nastroykadan приложения bo'limini topamiz prilоjеniиa bo'limiga kiramiz va yana bir bor prиложенia yozuvini ustiga bosamiz va o'zimizga kerakli bo'lgan telegram menyularini tanlaymiz va bu yerdan quyidagi bo'limni tanlab olamiz va bu галочка o'chirib qo'yamiz deylik mana men oyun o'yin o'ynamoqchiman ikkinchi telefon e, telegramdan birinchiga xabar yozdim mana o'rta bilan chiqib ketaman internetimni yoqib qo'yaman avtomatik ketadi hozir adashmasam degan narsa yaxshi narsa emasda demak hozir bunisidan bunisiga bonusod yozib ko'ramiz agar bu ham spam bo'ladigan bo'lsa qiyinroq bo'ladi ozgina delik mana bunga yozamiz mana o'rta bilan chiqib ketamiz mana ko'rib turganingizdek mana telegram messenjerida mana xabarlar keldi quyidagicha hamma xabarlar keldi mana kanallardan boshqalardan hammasi endi sinab ko'ramiz boya галочканi o'chirib qo'yamiz internetni mana o'chirdik hamma narsani ko'rganingizdek tozalab oldik demak boyagi галочкаni o'chirib qo'yamiz ya'ni o'yin o'ynayotgan paytingiz shu галочкаni o'chirib qo'ysangiz juda ham qulaylik bo'ladi agar faqat telegramga kirganda xabarlar kelgani bilinadi deydigan bo'lsangiz o'shanda ham buni yoqish ehtimoli shart demak galochkalar o'chirib qo'ydik va yana internetni yoqamiz mana internetni yoqamiz va boyagidak ikkinchi profilimizdan mana yozamiz o'rta bilan chiqib ketamiz hech qanday xabar kelgani yo'q tepada ham kanallardan boshqa narsadan hech qanaqa xabar kelgani yo'q mana endi plus messenjeriga kiramiz yani telegram messengeriga kiramiz ikkinchi profilimizga o'tamiz mana ko'rib turganingizdek ikkita xabar kelgan ikkinchi profilimga xuddi shunday tariqa ishlaydi agar sizlarga ozgina bo'lsada yordamimiz tekkan bo'lsa biz albatta xursandmiz videomizni qo'llab quvvatlaysiz degan umiddamiz xayr salomat bo'ling